Asalchi, jinlar seni tark etmayaptimi? Aynan bu apparat sen uchun. Termizdagi barcha ayol va qizlarga ajoyib yangilik. Endi siz kosmetolog, manikyur, pedikyur, лазерный epilyatsiya, ozdiruvchi massaj va ayollar fitnesi uchun har xil joylarga borishingiz shart emas. Sizning barcha muammolaringiz bitta go'zallik markazida hal bo'ladi. Bu yerda barcha sharoitga ega bo'lgan ayollar fitnes zali hamda zumba raqsi ham bor. Bu yerda Yevropa texnologiyasiga asoslangan ozdiruvchi apparatlar ham mavjud. Dieta qilib ozolmayapsanmi? Aynan bu yer sen uchun, asalchim. Bu yer aynan ayollar uchun relaks zona. Asalchim, seni stressdan hech kim olib chiqolmayaptimi? Bu yer aynan sen uchun. Bu so'nggi texnologiyadagi лазерный epilyatsiya apparati. Asalchim, jinlar seni tark etmayaptimi? Aynan bu apparat sen uchun. Asalchim, aynan seni Vidalita Beauty go'zallik markazida kutib qolaman.